kelib O'zbekistonda pul topib Hafta o'ylamaysanmi? Yo'qol ket вообще hamma. Qadaringga la'nat sanlardi, itvatchalar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Bizning YouTube kanalimiz orqali o'z biznesingizni rivojlantirishni xohlaysizmi? Buni endi yechimi bor. Bizning kanalimizga reklama bermoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalimizni ichiga kirib va mana bu yerini bosib reklama uchun degan yozuvni ustiga bosib, bizni adminimizga murojaat yo'llasangiz bo'ladi. Ha, aytgancha, bu hisob faqat reklama beruvchilarga javob yozadi xolos. Uchun qilyapsanlar mana shu narsalar. Tizimingga sanlar. Gazda, svetni, propanni, butun hamma narsani narxini oshirib, gazlarga limit qo'yib, har baloq ko'ryapsanlar. Vaqt o'ylamagan, cho'ntagini o'ylagan bir beparosat ovsar, miyasida hech nima yo'q, marazlar. Ko'rlaring ahvolni. Bugun 8-aprel. Mana bahor. Ko'ryapsanlarmi? Itlar qanaqa sovuqlarda 7 gradus, 8 gradus sovuqda mana shu ishlayapti musofirlar. Qaysi biring o'zingni farzandingni chiqaz vorib o'zga yurtlarda o'tiribsan, sanlardik hamma narxni oshirib qo'ygan dasida mana shu odamlar kelib O'zbekistonda pul topib to'lanmagan dasidan shu narsalarga kelib mashlarida ishlayapti. O'qimagan bular deysanlar, o'qiganlar necha millionta mashlarda ichida. Ko'ryapsanmi ahvolni? Qaysi biringda xalqni o'ylayapsanlar? Hamma cho'ntagingdan boshqa narsani o'ylamayapsizlar. Xalqni o'ylamaysanmi? Yo'qol ket вообще hamma. Qadaringga la'nat sanlardi, itvatchalar. Xalq talon-taroj qilyapsanlar, xolos sanlar, qo'lingdan boshqa ish kelmayapti. Hamma narsa narxini atila oshiryapsanlar, чтобы O'zbekistonda o'zbeklar chiqib ketsin O'zbekistondan. Itarilib yurish uchun qilyapsanlar mana shu narsalar. Tiziming xalq tarafda turib, xalqni gapirganda o'sha bola olib kirib tiqib qo'yishni bilasanlar, shtraf qo'yishni bilasanlar. Kim gapiradi? O'zidan o'zi chiqib gapiradimi odamlar? O'ylaysanki, men o'zim chiqib gapirib o'tiribman deb o'ylaysanmi? Yo boshqalar o'zidan o'zi chiqib gapirib o'tiribdimi? Bekorchilikdan bilan. Qilib bermaganidan gapirilyapti. Qilib berguncha birorta foyda, xalqqa foydang tegyaptimi sanlarda o'zi? Qaysi biring bironta foyda kelgan ish qilib qo'yding? Bitta chiqib molga dokument qilay desam, dalbayapsanlar bilan. Qarigim ham kelmay qolyapti. 50 dan keyin o'lib ketaverish kerak. Pensiyaga chiqish uchun 12 yil o'qishing kerak. 30 yildan ortiq vaqt davomida sen ishlashing kerak davlat korxonasida 1,5 million, 1 million oylik uchun. 2009-yilda ham 1,5 million bo'lgan oyliklar o'rtacha miqdori, hozir ham 1,5 million. 2009-yildan 2025-yilgacha bir xil joyda turibdi. 2 yil bu ham mayli. Pensiyang olib kelishganda 9 ta mahallani to'xtab olishadi. Sen hassat uyani borib, ochretingni olib, ochretingni kutib pensiyani olasan. Pensiya 8 ming so'mda. Bu pensiya dori-darmonga yetadimi? Yo seni yeb ichishingga yetadimi? Qaragandan keyin. Juda ham hurmat qilyapsiz qariyalarni ham. Umrimiz uzoq bo'lsin. Yaxshi-da. На высшем уровне работаем мы, братья. Qarigim ham kelmay qolyapti. 50 dan keyin o'lib ketaverish kerak. Nimaga bosim o'tkazyapsizlar? Nimaga men prezidentdan uzr so'rashim kerak? Вот именно nimaga men prezidentdan uzr so'rashim kerak? O'zimni fikrimni aytganim uchunmi? So'kkanmanmi bu videoda odamni? O Shavkat akam biroz so'kkanim yo'q. Bunday olib qaraganda. Vatanni yomonlayapsan, vatanni qoralayapsan. Qayerda men vatanni qoraladim? Qaysi videomda borki, işte men O'zbekistonni yomonlaganim. Men O'zbekistonni yomonlamaganman. Men xalq uchun mana beparosat departamentlar gapirganman xolos. Вот, o'zimni subyektiv fikrimni aytib chiqqanman xolos. Men bloger basman, чтобы sizlar tushunishlaring uchun. Menga unaqa o'krajat qilish shart emas. Men yo'q qo'rqadigan yoshdan o'tib ketganman. Men yo'qotadigan hech nimam yo'q. Чтобы sizlar tushunishinglar uchun-da, u dalbob miyalaringga yetib borish uchun oxirigacha осознать qilishlaring uchun. Men qo'rqmayman, uzr ham so'ramayman hech kimdan. Alisher Qojirovdan hech qachon uzr so'ramayman.